O'zbekiston Baynalmilal madaniyat markazi direktori Nasriddin Muhammadiyevning ozodlikka aytishicha, Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining kam sonli millatlar masalalari bo'yicha oliy komissari Knut Vollebek 4-chi bor markazga tashrif buyurmoqda. O'sha Baynalmilal markaz faoliyatidan yaxshi xabardor, yana bir karra o'sha 1 yil davomida qilingan ishlar bilan tanishdilar va milliy madaniy markazlar faoliyati bilan tanishdilar. Bu safar u kishining iltimosiga binoan Qirg'iz va Tojik markazi faollari bu yerda to'plandi. Ular o'sha markaz faoliyati uchun yaratilgan sharoitlar, milliy tillarda ta'lim olayotgan maktablar borasida o'sha suhbat bo'ldi. Deydi Nasriddin Muhammadiyev. Baynalmilal madaniyat markazi direktori postsovet hududidagi davlatlarda millatlararo totuvlik masalasi O'zbekistondagiday dolzarb qilib qo'yilmaganini ta'kidlab o'tdi. Nasriddin Muhammadiyevga ko'ra, bugun O'zbekistonda 142 ta milliy madaniy markaz faoliyat olib boryapti va yil davomida bu markazlarda 500-600 ta madaniy ma'rifiy tadbirlar o'tkaziladi. Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining kam sonli millatlar masalalari bo'yicha oliy komissari Knut Vollebek bilan bo'lgan uchrashuvda O'zbekiston ekspert ishchi guruhi rahbari huquqshunos Suhrob Ismoilov ham ishtirok etdi. Suhrob Ismoilovning aytishicha, O'zbekistonda milliy madaniy markazlar 1999 yildagi 14-tadan 2012 yilga kelib 142-taga yetdi. O'zbekiston hukumati eng kam sonli millatlarga ham milliy markazlar ochishga imkon yaratdi. Biroq, deydi Suhrob Ismoilov, bu milliy markazlar hukumat chizgan chiziqdan tashqariga chiqa olmaydi. Lekin amalda biz ko'rsatib ko'radigan bo'lsak, bizning fikrimizcha O'zbekistondagi barcha milliy madaniyat markazlari ular shu hukumatni ideologiyasidan tashqariga chiqolmaydi va ko'pincha ularning vazifalari bir taraflama, ya'ni tepadan pastga qarab shu hukumatdan chiqqan qarorlarni, farmoyishlarni va davlat dasturlarini o'zlarining shu diasporalari oralarida tatbiq etish va targ'ibot ishlarini olib borish va aksincha diasporalardagi mavjud muammolar, xususan shu o'zini ona tilidagi ma'lumot olish huquqi, o'zini ona tilida ta'limga bo'lgan ehtiyoji kabi muammolarni tepaga olib chiqishga bizning fikrimizcha kuzatishlarimiz ko'rsatyaptiki, ularni ba'zi shu mustaqilligi, vakolatlari yetarli emas. Shuning uchun ular ko'pincha shu bir taraflama harakatda hozircha mashg'ul. Deydi Suhrob Ismoilov. Huquqshunosga ko'ra, kam sonli millatlar vakillarining rahbarlik lavozimlarida ishlashga to'sqinlik qilish barcha Markaziy Osiyo davlatlari uchun xos bo'lib qoldi. Bizning fikrimizcha mustaqillikka erishilgandan keyin, milliy mustaqillikka erishilgandan keyin shu keyingi 20 yil ichida barcha shu Markaziy Osiyodagi sobiq Sovet Ittifoqi davlatlari asosan bitta bir ideologiyani tanlab olishdi. U ham bo'lsa shu hukumatni, davlatchilikni tashkil qiluvchi millat atrofida boshqa hamma ozchilik millatlar birlashishi kerak degan ideologiyani o'zlariga asosiy bir shior tamoyil qilib olishdi. Bunaqa ideologiyani biz Qirg'izistonda ham kuzatishimiz mumkin, bunaqa ideologiyani biz O'zbekistonda ham kuzatishimiz mumkin. Shuning uchun biz o'ylaymizki, bu asli juda xato siyosat. Millatni, davlatchilikni tashkil qiluvchi millat atrofida boshqa hamma milliy ozchiliklar birlashishi kerak degan siyosat bo'lmasligi kerak. Uning o'rniga, masalan, O'zbekiston haqida gapiradigan bo'lsak, o'zbekistonliklar degan bir tushunchani shakllantirishga amaliyotda hukumat xizmat qilishi kerak. Tojikistonda bo'lsa, tojikistonliklar etnik qarashliligidan qat'iy nazar. Lekin hozirgi payt bilan solishtirgan bo'lsak, hali bu ishlargacha ancha vaqt o'tishi kerak shekilli. Deydi O'zbekiston ekspertlar ishchi guruhi rahbari Suhrob Ismoilov.